Uy yo'qqa uyini bo'lib bergan sahobalar. Kim hozir 8 sot uyim bor ekan, keling xomishitdan 2 sotiy oling sizga. Menga zaril ba'zi 2 sotiyni kim berib oralyapti? Kim? O'sha ig'irisib, jin bosib, chirib rasvo chiqib yotsa yotadiki, bermaydi 2 sotiyni. O'laman deydi. Bir mahallada bir qarich qo'shib olsa kayf qiladi. Shu bir qarich qo'shgani uchun xursand, bugun shu ko'ynaklar tugmasini yechib olib, achchiq qilib osh yeb o'tiradi, desa shu apalfgani bir qarich jildirib oldim deydi. Ko'rasan qiyomat kunida shu ko'chani qo'shib olganlar. Nima bo'ladi holing hali senlar? Tavbeni qil shunaqalar. Hozir ham kechmadi. Buzdirib olib kiring ichkariga devorni. Buzdiring. Boring hokimiyatga, kadastrni ko'rsating. Necha sotik maniki deng, o'lchating, metrlating, ostichasini bering mahallaga.